Nodira, oxirgi videoyingizni qancha odam tomosha qildi? 743 mingta odam tomosha qildi. Qachon joylagan edingiz? 3 kun oldin. Eng ko'p ko'rilgan videoyingiz? Hozir sinib ko'ngil chinnimiz. Ko'ngil chinnimiz yamab bo'lolmay qoldi. Endi qarang dil garang sizni sevolmay qoldi. Sinib ko'ngil chinnimiz yamab bo'lolmay qoldi. Endi qarang dil garang sizni sevolmay qoldi. Yoshingizni aytamizmi? Ha, 31. Bolalikdan san'atga qiziqqansiz. Qiziqqanman-u, keyin Lekin? bir qiziqmay ham qolganman, keyin yana qiziqqanman. Shunaqa qolib ketganman. Keyin oilaviy hayot boshlangan. Oilaviy hayot. Ro'zg'or. Ha. Qo'shiq qilib aytamanda kelgan narsani. Misol, o'sha qo'shig'imda sinib ko'ngil chinnimiz shunday keladi-da qo'shiq. She'ri bilan birga. Ha, she'ri bilan. Uni men xohlasam, xohlamasam yozaman o'shani. Yozmayman, yo'q, bo'ldi, men qilmayman. Gitara chalishni ham o'rganmayman deganman-u, qarasam bo'lmagan. Haligi bir kasallikka o'xshaydi ekanda bu.